Agar banda Allohga qaytsa, nido qiluvchi osmonlar u yerda nido qiladi. Falonchini muborakbod etinglar, tabriklanglar falonchini. Taqiq u Alloh bilan kelishib oldi. Qaytdi. Yana sallada keltiriladi. İza tabal abdu tavbatan nasuha. Agar bir banda nasuh tavba qilsa, haqiqiy tavba qilsa, bu degani to'xtadi. Qilgan gunohiga pushaymon yedi va qaytib shu gunohni qilmaslikka nima qildi? Ahd berdi. Mana shu nasuh tavba bo'ladi. Kim nasuh tavbani qilgan bo'lsa, ansallohu hafizayhi va malaikata va biqa'al ardi kulliha xatoyahu va zunubahu. Nasuh tavba qilgan bo'lsa, Alloh taolo shu bandani ustidagi ikkita farishtaga, maloikalarga va yerning barcha qismlariga uni qilgan xatolarini unuttirib yuboradi. Bunga faqat Alloh qodir. Gunohni qildingiz, hech kim yo'q joyda, farishta yozib turibdi. Gunohni qildingiz, yer ustida qildingiz. Yer eslab qoladi, farishtalar yozib qo'yadi. Ammo asarda kelishicha kim haqiqiy tavba qilgan bo'lsa, bu gunohlarni maloikalar ham eslamaydi, yer ham eslamaydi. Shuning uchun o'tmishda qilgan gunohlarimiz bizi ba'zida yodimizga tushib, bizi afsusga bir pushaymonga qo'yayotgan bo'lsa, mana shu aytilgan hozirgi xabar bizga bashorat. Modomiki qaytmaysizmi? Qaytmaysizmi shu gunohga? Muborak bo'lsin, Alloh taolo afv qildi sizni.